Sen hujum qilmasang, senga hujum qilishadi. Shuning uchun doimo birinchilikda sen bo'l. Sababi misol uchun har bir sohada ham xuddi shunaqa faoliyat yuritiladi. Siz xarakteringizni bilmaydigan inson sizni yuvosh, mo'min-qobil inson deb ko'radi va shu orqali sizga hamla qilishni boshlaydi, bosim o'tkazishni boshlaydi. Qo'lidan hech nima kelmas ekan, yuvosh ekan deb o'ylaydi. Lekin siz xarakteringizni ko'rsatib qo'yib, unga kerakli javobni bersangiz, shundagina u inson ortga tisariladi. Demak, bu uncha-bunchaga gapirsa bo'lmas ekan deb xarakteringizni bilib oladi. Har bir insonda shu narsa kerak. Xoh ayol bo'lsin, xoh erkak kishi bo'lsin. Agarda bu narsani siz ko'rsatib qo'ymasangiz, siz ustingizdan bosim bo'laveradi. Buni har bir sohada, misol uchun o'qituvchilik sohasida ham ko'rish mumkin. O'zimdan misol, agarda siz o'quvchilarga xarakteringizni ko'rsatib qo'ymasangiz, bu domla indamas ekan, bu oya indamas ekan deb turib siz ustingizga chiqib oladi. Shuning uchun o'z samosenkangiz bilan o'zingizni jiddiy holatda va o'ta uni fikriga boshqa alternativ agressiv holatda javob berishingiz kerak. Ya'niki qanaqa bolalarga bu hammaga ham agressiv bo'lavermang degani emas. Yaxshilari bo'ladi, sizga ortiqcha muammo tug'dirmaydigan o'quvchilar bo'ladi. Ularga mayli, xohlagancha mehribon bo'ling. Lekin mana bu 5 qo'l barobar emas, o'yinqaroqlari, yomonlari bo'ladi. Ularga aynan shunday turish kerak. Agar ularga yon bosib qo'yadigan bo'lsangiz, ertadan keyin sizga ortiqcha muammo tug'diradi. Har bir sohada ham, davlatlarda ham shunaqada misol uchun. Eng kuchlisi bo'lish kerak. Eng so'zi o'tadigan bo'lish kerak. Mana Amerika bilan Rossiya Ukrainani bo'lib olyapti. Ikkita katta qudratli davlat. Agar Ukraina qudratli bo'lganda, xo'p, buni navrot Amerika bilan Ukraina Rossiyani bo'lib olishardi. Yo bo'lmasa teskarisi, boshqasi. Doimo kuchli bo'lish kerak har sohada. Bugun gapiradigan ma'lumotlarim beradigan ma'lumotlar keng ko'lamli ma'lumotlar. Shulardan iborat edi. Sog' bo'lasizlar, charchamanglar. Paka-paka.